Og'riyapti. Endi chidaysiz hozir. Ikkita buyragingiz tuzdan, bir narsadan to'lgan. Ko'proq chop buyragingiz. Belingiz og'riydi, qarang. Belingiz og'riydi, umurtqangiz og'riydi. Ikkita почка, bel, umurtqa. Davom etamiz. Sizni yo ichingiz qotadi, yo gemorroyingiz bor, yo dumg'oza og'riydi. Qaysi biri? Qarang, gemoroy bo'lishi mumkin-da. Joy oldin bo'lganmanda, endi yaxshi bo'lib qolganda, endi hozir ham. Davom etamiz, dam turing. Ko'proq mana oyog'ingiz og'riydi. Ha, shunday. Yo'q deb ko'ringchi. Prostata dabdala. Prostata dabdala. Prostata ham bor, ha. Да, prostata dabdala. Bo'sh qoling. O'lmaysiz. Qaysi ko'proq og'ridi? Mana bu? Ha, shunisi. Mana tizzangiz ko'proq og'riydi. To'g'rimi, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Ha. Oyog'ingiz tagagacha og'riydi. Oyog'ingiz tagi ko'proq mana og'riydi. 2 yil takangizni tuz bosib ketdi. Mana nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, Ya'ni Hoji akamiz tabib mana ishni boshladilar. Osteoxondroz, osteoxondroz. Sizni boshlaringiz ko'p, давление ngiz chiqib ham turar ekan. Tushib, tushib, chiqib mana shunday. Tuz to'lib ketgan, очищение kerak tuzlardan. Tuz bor. To'g'rimi? To'g'ri, to'ppa to'g'ri. To'ppa to'g'ri. Davom etamiz. Saudiya Arabistonida ham tabibga tinchlik Ha. yomon ekan. Dam, ovqat yegandan qorningiz damlaydi. Yo'q deb ko'ringchi. To'g'ri, to'g'ri. Davom etamiz. Yurak, yuragingizni вообще mazasi yo'q. Yurak ham mazasi Sanchish, yo'q. sanchish bor yurak. Shunday. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Davom etamiz. Bormi shu yerlarda? Uyda yo'q ekan. Bu bor ekan. Bor, a? Ha, bor ekan. Oshqozoningizda ham problema edi bu. Oshqozonda ham bor, ha. Nafasingiz ham qaytar ekan. Одышка ngiz bor. Bo'g'ilaman, ha. Yo'qmi? Yo'q, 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 yo'q. Davom etamiz. U har shu yerda bor ekan. Ikkita ko'zingizdan ham mazangiz yo'q, ko'proq chap ko'zi. Ha. Mana ko'zingiz. To'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Yon kiyimga tashlab oling. Ikkita qulog'ingiz ham shing'illab turar ekan. Ha. Bu ham to'ppa to'g'ri. Siydik tomchilab turishi, Ha, bor, ichini bu ham. achishib siyish. Ha, shunday. Yo'q deb ko'ring. Точно. Voh. Aytdim sizga. Tabib номер один dedim-ku O'zbekistonda. Не только O'zbekiston, ancha joyga. Siz ana мочеполовой sistemani to'g'irlash kerak. Maza.